Bola, bugun biz horror o'ynaymiz. Bu hech qanaqa karta emas. Bu faqatgina mod. Yo bola, bugun biz horrorda выживание qilamiz. O, ana uli. Go bola. Va biza o'yinni boshlaymiz. Go bola. Bu уже horror modlar juda ko'p qo'shilgan. Wow, ko'ryapsizlar? Cho'pish kerak yo'q. Yaxshi. Yo, what? Qanaqa modlar bu? Bola, biza tezroq baza qura olishimiz kerak. Wow, ovozlar menga juda yoqyapti. Odam, yo, ko'rdinglar? Nima? Va, Yo, mayo, bu kiyikmi bu? Itmi bu? Asso bo'lmasa odamiy. Давай, давай, давай. Hozir bu yerda kiyiklar. Yo, onasini debsa, men oddiy kiyikmi deb o'yladim. Qoch! Va bu yerda hamma narsa. Bola, men oddiy выживание chiroyli bo'ladi ertalab deb o'ylab. What? Ovoz eshityapsizmi? Ana bu yerda nimadir bor. Lekin bu yerga quruq qo'l bilan bo'lmayman men. Shu yerni o'zida rivojlanib ketamiz. Let's go. Biza tosh topishimiz kerak. Tosh. O! Yo, va yo! O! Chat! O! E? Bular, to'xtat. Piramida. Yo, men o'sha kungi выживание da kechasi boshlanami dedim. Necha kishi bor mana bu nimada? What of? Брат lar. Men g'orga tushmayman. Shaxtaga umuman tushmayman. Bizga tosh kerak. Boydan beri tosh izlayapman. Ana uchyaptimi? Nima qilyapti? Yo'q, bo'ynida. Yo! Oh! Брат im. Salom alaykum. Nima ketdi bu yerda? O, ana shaxta. E, tosh. Ochiqroq joyda tosh bor ekan. U qanaqadir sandiq. Let's go. Ye, be, be. Boyimiz. Bola, albatta shuncha mehnatdan keyin videoga like bosib qo'yasanglar bo'lmay. Bu video juda qo'rqinchli chiqqan. Shuning uchun yuragi bo'shlarga tavsiya qilmayman. No, lekin menga farqi yo'q, ko'rsanglar ko'raveringlar. Lekin baribir men sizlarni o'ylab aytyapman. Lekin ko'rishga yarasha like bosib ko'rish kerak. Shuning uchun like bos, hurmatli obunachim. Hozircha normallik shu yerda o'zida biz rivojlana olamiz. Toshlik кирка, toshlik топор. Endi biz bu yerda ketamiz. E, ozgina toshlar kerak bizga. O, onasini. Oh! Oh! O'zi o'zi bunday qo'rqitish kerak emas-ku. Kech bo'lsa, hech bo'lmasa. Oh! Nima bo'lyapti? E, qoch, qoch, qoch. Oh. Yo, vo! Ah! Yo, o'yindan chiqib ketdi. Yo, men chiqaryordim. O'chirib ham yordim. Всё, bolalar, men hozir tilamchilik kira olay, keyin запись qo'shamiz. Bolalar, men Minecraft ilovasiga kirgandan keyin kompyuterimga mana shu joyda yana boshlab edi. What? Bo'lishi mumkinmi? 1% jonim qolgan. Nima qilay, nima qilay? Kirsam hozir o'lib qolsam. Mayli. 3 2 1. Ah! Cho, men qanaqa o'ynayman bo'lmasam? What? Bolalar, bu Minecraft уже There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, Nima? bones being shattered to Nima? dust. What? Kimdir menga nasihat aytib ketdi. Bitta кирка. Bola, men tezroq uy qura olmasam нормальный. Yo, ona. Ah! Ah! Woo! O'yindan chiqib ketib boryapti. Кирка m tushib ketdi qo'limdan. Va lekin bular нормальный, boyagi narsa chiqmasa bo'ldi menga. Joyiga o'ltirib tashlagan qaramasdan. Qani meni кирка m o'yim kelmayapti, pastga tushib ketdi. Va! Ko'rdinglar? Ko'rdinglar? Yo! Mana bu daraxtlar ham shunaqa emasmi? Mana bular ko'zi bilan og'zi bor ekan. Yo, yo. What? Ko'rgim kelyapti. Кирка m olamiz a. Yo! Ah, killa! Killa! Qoch! Нормально aka, нормально aka. Kelyaptimi? Blokim qani meni? Chiq! Qo'shiq qayerda qo'yilib qoldi? What? Go bola, сразу mana shu yerdagi daraxtlar sindirib uy qurib tashlaymiz. Go bola, kech bo'lyapti. O'sha yerdan uy quramiz. A, o'ldim, men ustali o'ldim. Aniq o'ldim endi. A, o'ldim men. O'ldim men. Qoch! Oh, ko'rding? Nima? Nima bu? Yo, kelayotgan. Suvga suzishdi bilayotgan. Kim a? O! Pastga tush. Aa! Aa! Yo! Qoch! Kim a? What? Bular ko'zi. Go valla, tepaga chiqamiz. Let's go. Нормальный? О! Tushib ketmayman. Hello? Yo'q, qot. I'm here. Oh! Behind you. Look. O Ana oppoq narsa nima edi? Shu. O Siren Head u nima qilyapti? O oppoq narsa bilan Siren Head. Nay. Iye? Yo, Asu, bola yangilik sport o'yinlariga stavka, kazinolar va boshqa tavakkalchi o'yinlarda o'z omadingizni sinab ko'ring va boyib keting. Kommentariyadagi ссылка orqali Mostbetda registratsiyadan o'ting va 3 million so'mgacha katta bonus oling. O'yinlar qonuniylashtirilgan. A, давай bola, menga ruxsat beringlar, uyga ketishim kerak, xotinga yangilikni aytay. Xotin kommentariyadagi ссылка ga kirgandim, 3 million so'm yutib oldim. Aa, unda. Kelyaptimi? Kelmasin, kelmasin, iltimos. O'tolmasin bu yoqqa. Yo'q. What? Ertalab bo'lsa bundan qiyin-u. Kelmasin bu yoqqacha ovoz eshitilyapti, ovoz izlar. Ko'zimdan yoshim chiqib ketdi valla. Ye? Odammi? Qanaqadir odam. Bola, qaranglar, qanaqadir odam, qanaqadir yorug'lik ham bu. Voy. Yana qo'shiq. And you're gonna run Yomonlik belgisi bu. Sal teparoq chiqa olay. whispering. Odam qani? Yorug'ligi uchdi. O! Yo! Nima bu? Qani qo'lga? Yo, odam. Yo! Ah! Ah! E, bratam. Brat! Ah, qoch! Yo! Oh! Yo! Yo, what? Yo, suvga tusholmayman menimcha. Suvga tusholmay, suvga tushmasin, tushmasin. Ha, o'ldim men suvga tushagan. Ya tusholmaygan. Ya, battar bu. Ye. Yo, tusholmaygan, tusholmaygan. Ye. Ye, kirib ketdimi? Bolalarning ovozi kelyapti. Sen qichqiryapsan, jim o'tir. Bu yerda ketdim men nas bosgan orol ekan. Boshqa orolga boraman. Xo'p. Qayerda yaqin orol bor? Vau, ana, juda kichkinami? O, ana orol boya kelganimizmi yo qo'shilib ketganmi? Yo, unaqa kutib turadi. Ye, nima qor. Yo, o eshikda o'rgimchak tog'a. Qaysi брат, sen bilan oldindan ko'rishganmiz? Eshikka, ye, ona, a, ya, oh, oh. Eski qarindoshlar-yu bular. Yo, Siren Head bilan bola olimpiya deb qoldi. Don't speak out. Inglizchani tushunmayman deyapti. Bu yerdan ketaman. Yo! Ha! Jonim qani? Tovuq nima qilyapti o'tdagi? Ko'zi oqman, yuztali bilan ko'zi oq bu tovuqni. Aytdi bu. Ertalab bo'lsa, ertalab normal. Yo'q, o'lanmas, hech nima ko'rinmayapti. Yo'q, o'la. E? Ya qayda paydo bo'lib qoling? Bu yoqda hech kim yo'q. Yuguraman. To'g'riga qarab. E, Siren ketdi be. Votanim uchun hech kim yo'q. And you're Yo. gonna run Yo'q. and scream. Ah! Nima bu? Ah! Yo'q. Shaka! Kelyapti. Yo, what? Mana bu nima? Nima qo'y ba, qo'ylayapti. Yo, kelyapti. Kim? Ah! Ah, o'ldim men, o'ldim men, o'ldim men, o'ldim, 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 o'ldim. Yo, o'lmadim. Yo. Uy, qanaqadir uy. Kir ichiga. Qanaqa kiradi? Kiritgan joyi qani? Ah! Ha! O'ldiraman. Yo! Короче, bolalar, biza bitta топор yasaymiz hozir. O'ldirib ko'ramiz kiyikni. Yo'q, kitirrancha. Yo'qki. Qayerga qochasan? Qayerga qochasan? Yo'qki. Ha, dadangni o'qitganman men. Ye, men eski верстак im. Nima qilyapti? Yo'qki, qayerga qochasan? Kechasi bilan qo'rqitdi. He? Yorug'lik, ha. Okey, bolalar, yorug'lik факел ekan. Yo'q, ma yo'q. Нормальный mi? Eski o'lgan joyimizga boramiz. Mana shu yerda o'lib qoluvdik, teparog'ida. Qo'rqqanimizdan keyin o'ldirib ketuvdi крыса. Xo'p, ko'raylik endi. Narsalarimiz turibdimi rostdan? Xuddi mana shu yerda, xuddi mana shu yerdamidi? Rostdan. Qani? Shu yerda o'ldim men. Xuddi shu yerda o'ldim. Narsalarim qani? Sto. Yo, what? Let's go. Yo, let's go. Братан, qandaysiz, e? Нормальный misiz? Mana o'zingizni berib turing. Wow, mana nonlarni ham qarzga olib turaman. Bularni ham olib turaman qarzga. Sizga yaxshilik qilib mana bu toshlarni ham olaman, mana bular qoldiraman. Siz inson sizga ham nimadir qolsin. Wow, olmalar olamiz a. Mana ovozi. Брат, bir 3-4 kun siz bilan yashab turaman. Ha, wow, yotoqxonangiz ham bor ekan. Короче, брат, bu bir kishilik uy ekan, shuning uchun xafa bo'lmaysiz. Boki. To'xta, nima sotasan? Wow, menda 6 ta bor. Nima berasan? Ye, onasiymiz. Ketdim uyiga. There's always Uy ketdim be. being cut Kir uyga. Entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to Nima deyapti? dust. Govollar, biz mana shu yerda o'z joyimiz topdik. Mana shu yerda yashab qolamiz endi. Bizga daraxtlar kerak va ko'proq ovqatlar kerak. Ovqatlar oldimizda. Ko'proq sigirlar o'ldira olamiz. Nimani ovozi? Was all your fault. Nimani ovozi? Ertalab ovozni tinch qo'yinglar. Nima bu bizada? Bularni olib tashlaymiz. Uyni нормальный roq qila olamiz. Нормальный. Uy eshik qilamiz endi. Yo, bitta eshik. Biza zo'r himoyalangan bo'lamiz eshikdan keyin. Eshik ham zo'r ekan, qarang. Volla. Wow, eshik derazasi yo'qdi menga. Chulyapti, volla. Ha, ana брат. Брат, ertagacha siz omon qolmaysiz, ustal. Kerak emas narsalar sandiqqa solamiz, bu kerak emas. Va biza bitta ovqat pishirish uchun pechka quramiz. Okey, ovqatlar qo'yamiz. Уже 9 ta nonimiz ham bor ekan. Buguncha zo'r kun. Hech nima bo'lgani yo'q. Mana bularni olib tashlaymiz, kerak emas. Ye. Yo'q, ma yo'q. Брат hali ham yuribdi shu yerda. Hozircha noodatiy narsa yo'q. Yo'q, ma yo'q. Mana noodatiy narsa. Ana. Mickey Mouse ku bu? Mickey. Mickey. Oh, ona. Ye? Rostdan Mickey. Yo'q, boyagi bola. Брат qani, брат? Брат o'lib ketdimi? Yo'q, boshlandi, men uxlayman. Uxla. Mana bu nima? Nima bu? Yo'q, ona. Yo'q. Yo'q. Huh! Huh! A, bu kiyik ekanki, qo'rqib ketdimmi? Yo'q! A, kiyiklar qocha. Ya, yo'q, ona. E, брат, halim o'lmasin. Yo'q, qan boyaki. Bugungi shular edi. Bugungi itlar, короче, bolalar. Bugun biza уже ko'rib turganinglardek, bugun уже kunimiz juda qiyin o'tyapti. Eshitdingmi yo'qmi? Yo'q, ona. Bor yo'qoli. Hammasi ketdimi? Нормальный bo'ldi. Короче, bugungi shular edi. Ertan kutdik. Qishloqmi? Qishloq topib oldim. Yee, qishloq va ikkita sandiq. Okey, ovqatlar. Let's go. Wow. Нормальный. Golimi bor ekan nihoyat. Брат lar, qandaysizlar? Men ozodlikdaman. Yeah. Bu yoqqa kirmas. Yo'q, bor. Tezlashib kira olamiz. Okey. Yeah, baby. Нормальный, bolalar, biz endi aniq rivojlanib ketamiz, bolalar. Bugungi shular edi. Albatta bu videoning ikkinchi qismi bor. Oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, Hackerning obunachalarini sochi uzun deb yozib qoldiringlar. Bolalar, sizlar bilan birgalikda men Hacker bo'ldim. Albatta komment kutaman.